Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov tumanida 600 tug'lik Katteş hovli uy sotiladi. 4 xonadan iborat. Uy yangi remontdan chiqqan. Manzil Denov tumani Toshqo'rg'on mahallasi, Toshqo'rg'on ko'chasi 13-uy. Mo'ljal Mijray bazani yonida joylashgan. Narxi kelishilgan holda, ya'ni telefon orqali aytiladi. Murojaat uchun telefon raqami 97lik kod bilan 550 66 12. Just make it right instead of dreaming.